sochlarimiz haqida bilamizmi? Mutaxassislarning aytishlaricha, insonning boshida taxminan 300 ming dona soch tolasi bor ekan. Har bir tola ostida vena, arteriya qon tomirlari, asab tolasi va muskul joylashgan. Shuningdek, har bir soch tolasining ostida yog' va rang bezlari mavjud. Inson tanasining deyarli 95% tuk bilan qoplangan. Faqat kaft va oyoq ostidagina tuk bo'lmaydi. Agar inson umri davomida sochini kestirmasa, u 725 km uzunlikka yetgan bo'lardi. Shifokorlar qizil sochli odamlarning og'riqni ko'proq his qilishlarini payqashgan. Dunyoda eng ko'p tarqalgan turi qora rangli soch ekan. Dunyoda eng kam tarqalgan turi esa qizil rangli soch bo'lib, dunyo aholisining 4% tabiiy qizil sochga ega ekanlar. Ob-havo issiq bo'lgan paytlarda sochning o'sishi tezlashar ekan. Soch bir oyda o'rtacha 1 sm o'sar ekan. Allohning hikmatini qarangki, soch tolalarida sezgi asab tolalari mavjud emas. Agar ularda ham sezgi asab tolalari bo'lganda, do'stlaringizdan biri "Men sochlarimni oldirish uchun shifoxonaga ketyapman" derdi. Chunki u sochidagi og'riqni yo'qotish uchun shunday qilishga majbur bo'lardi. Soch va tirnoqlarda sezgi asab tolasining yo'qligida yana ko'plab ulkan hikmatlar bordir. Doktor Muhammad Rotib Navlusiyning mavizalari va internet ma'lumotlari asosida Nozimjon Iminjonov tayyorlandi.